Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli sport muxlislari. Toshkentdagi Jar sport majmui zalida sambo kurashi bo'yicha jahon chempionati musobaqalari davom etyapti. Final uchrashuvi hozir gilamda 74 kg bo'lgan vazndagi sportchilar qizil kiyimda Armaniston terma komandasi a'zosi Ashot Danilyan, uning raqibi esa Belarusiyalik Romanchuk Fleksey Romanchuk. Ikkalasi ham o'tkazilgan saralash musobaqalarida juda jismoniy hattiyani jihatdan mukammal ekanliklarini amalda ko'rsatishdi va final musobaqalarida ham ikkalasiga mutaxassislar juda katta diqqat e'tibor bilan kuzatib borishyapti. Ularning xatti-harakatlari bundan oldingi uchrashuvda ham qozog'istonlik sportchi final uchrashuvini juda bir chiroyli tarzda o'tkazgan edi. Mana ikkinchi bir 74 kg bo'lgan vazndagi sportchilarning bellashuvida agar bir Romanchukning uchrashuvga men ko'proq e'tiborni qaratdik. Bu belarusiyalik sportchi B guruhida ishtirok etgan edi. Juda chiroyli tarzda o'tkazilgan 3ta musobaqani barchasini ajoyib tarzda sof g'alaba bilan yakunlab finalda qatnashish huquqini qo'lga kiritdi. Shu bilan bir qatorda Belarusiya vakillari ham azaldan kurashning sambo turi bo'yicha nafaqatgina mana shunday o'z mamlakatlari miqyosida Yevropada ham jahonda ham ular doimiy ravishda peshqadamlikni o'z qo'llarida saqlab kelishgan. Mana shuning uchun ham hozir usullarga kirishayotgan jarayonni ko'rdik. Hozir juda chiroyli tarzda bu yerda birinchi navbatda armanistonlik sportchi harakatni boshladi. Raqibini ushladi ham, lekin mana shu harakat gilam tashqarisida ekanligini hakam o'z vaqtida ko'rsatdi. Biz albatta bularda ham o'ziga qarasa og'ritish usullari, mana Sobir Qurbonovni ko'ryapsiz, uning o'g'li 90 kg bo'lgan vaznda ishtirok etdi va sovrinli o'rinlardan birini egalladi. Endi esa biz faqat e'tiboringizga hozirgi daqiqalarda mana shu final musobaqalarini havola etish imkoniyati bor. Birinchi kun musobaqalarda ko'rib turganingizdek ikki vazn toifasi bo'yicha bahslar yakuniga yetdi. 52-62, endi navbat 74 kg yetib keldi. Mana ko'rib turganingizdek Romanchuk hozir holatga tushib qolgan edi, lekin armanistonlik sportchi Ashot Danilyan, bu esa Romanchukni ko'ryapsiz, 1989-yil tavallud topgan 21 yoshli sportchi. Armanistonlik sportchi esa 26 yoshda. Raqibidan 5 yosh kattaligini inobatga oladigan bo'lsa, haqiqatda ham hozirgi daqiqada Danilyan goh daqiqalarda o'zining tezkorligi, lekin Romanchuk esa uning texnik imkoniyatlari bilan raqibini o'z vaqtida hujumlarini qaytarishga erishyapti. Mana Romanchuk biroz toliqqan. Bir kun davomida sportchilar 4ta 5ta uchrashuvda ishtirok etishga harakat qilishadi. Mana bulardan ko'rib turibsiz, final musobaqasiga yetib kelgandan keyin faqatgina bitta niyat, bitta maqsad, u ham bo'lsa jahon chempionatida oltin medal, boshqa narsa bo'lishi mumkin emas. Mana hozirda vaqt o'tib boryapti, lekin qilingan harakatlar hali baholanganicha yo'q. Ikkalasi bir biriga mana bu yerda Romanchuk iloji boricha har tomonlama aylantirib tashlayapti, lekin bu balga tortadigan harakatlar emas. Sambo universal, bu mana bugungi ochilish marosimida ham aytib o'tildi, o'zbek kurashidan ham o'ziga xos usullar samboda o'rin olgan. Yana hozir gilam markazi hozir musobaqaga ijozat berildi. Armanistonlik sportchi iloji boricha oyoqdan kirib borish niyatida. Romanchuk esa hozir agar aylantirib qo'lni ayirib oladigan bo'lsa, shundagina og'ritish usuliga kirib borish. Qarang, qanchalik yengil ushlash holati hozir Romanchukda. Hozir menimcha chap qo'lini mahkam hozir Romanchuk ushlagan. Endi agar bosh qismini hozir ayirib oladigan bo'lsa, lekin unga armanistonlik sportchi imkoniyat bergani yo'q. Endi hammasini
Hala bu ogohlantirish, faollik, ular ham hozir hakam tomonidan inobatga olingan yo'q. Faqat mana 1 minut 10 soniya vaqt qoldi, lekin qilingan harakatlar mana shu muddat ichida ikkalasi ham mana endi mashhur o'z davrining sambochilarini yana bir bor ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldingiz. Yana Romanchuk hozir o'zi hujumni boshlayapti. Armanistonlik sportchi esa ikkalasi ham qarang, yon tomondan juda kuchli harakatlar, juda intilishlar bor. Ikkalasiga ham ofarin desa bo'ladi. Ikkita zo'r sportchi hozir bir-biriga raqib bo'lgan, lekin birortasi ham hali xatolikka yo'l qo'ygani yo'q. Hakam ikkalasini hozir bu yerda armanistonlik sportchi kiyimini biroz tartibga keltirishga imkoniyat yaratdi. Mana endi muxlislarni ko'ryapsiz. Bular ham jahon chempioni unvoniga sazovor bo'lgan. Albatta, men aytib o'tdim, bugun zalga juda mashhur sambo kurashi bo'yicha o'z davrining nomdor vakillari kelib tomosha qilishyapti. Yana hozirgi daqiqada Romanchuk o'zi harakatlarini boshladi, lekin oxiriga yetkaza olgani yo'q. Yana qaytadan hozir harakatni davom ettirish kerak. Nolisiz Shuhrat Ochilov, yoshlar o'rtasida jahon chempioni Orif Mamurov, kattalar o'rtasida jahon chempioni bo'lgan sportchilarni ko'rdingiz. Mana endi tablomni ko'ryapsiz. Armaniston Belarusiya vakillarining uchrashuvi yakunlanishiga 24 soniya vaqt qoldi, lekin ko'rib turganingizdek qancha usul, qancha harakat, arsenallar qancha boy, lekin birortasi ham balga tortayotgani yo'q, birortasiga ham hozir bal berilayotgani yo'q. Bu endi agar mana shu men aytib o'tdim, hali faollik ham bal ham ko'rsatilmadi. Endi bunda hozir endi hakamlar qanday qarorga keladi? Bu kamdan kam bir yuzaga keladigan jarayon. Bu yerda iloji boricha murabbiylar ham bizning yonimizda gilamga yaqin kelib, iloji boricha oxirgi daqiqalarda o'z shogirdlariga munosabatlarini bildirishyapti. Bularni eshityaptimi yo'qmi unga noma'lum, lekin qanday bo'lmasin ular ham bab baravar shogirdlari singari harakat qilayotganligi aniq. Uchrashuv yakuniga yetdi. Mana hozir endi ko'ramiz. Aytib o'tdim, kimga faollik beradi. Shunday qilib armanistonlik Ashot Danilyan bu uchrashuvda tabloni ko'ryapsiz. Faollik evaziga armanistonlik sportchi g'alaba qozonib 74 kilogramcha bo'lgan vaznda jahon chempionatining oltin medaliga ega bo'ldi. Mana oxirgi daqiqada armanistonlik sportchining faolligi, harakati mana shunisi menimcha inobatga olingan bo'lsa ajab emas. Svetlana, Rossiya.